ماتم دولتیم آنم جنتم. سلام علیکم دوستان، حمد به اونه چلا اوانا بگیم فرقانمز دیم فرقانه اوانمز دیم اوالا تایم که 74 یاشنق قرشابده فرزندلارا نیورالارا نامدن بزگه سکس شکنه ده حاضر سوغالا نامدن بنا بونده کباقده نبولا سوغا باشکن حاضر بس تریب نبولا چکنیز حاضر که منزلمز اندجا اولاد قرقان تپه تومانی خوش تپه قشلاغه ده ویدیولارمز یاخسا لایک باسب ابونا بولشتون اکمیلر بز بلن برگه قایده. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaxshi bizlar. Bugun kimimizni tug'ilgan kun? Qizingizga biroz. Assalamu alaikum. Tug'ilgan kuningizga umr uzoq bo'lsin. Farzandlaringizning bilimlari sog' bo'lsin. Chashadim ona. Sinovlar ko'p ekan. Mening boshimda qadrimga yig'ladim. Qadrimga ona. Qadrimga yig'ladim. Kadrimge ona. Sınavlar saçımning tolasidan ko'p bazan. Shu ishni boshida turgan kelin nevaralaringizga duo qilaman. Tanjonlaringiz sog' qilsin. Umrlaringiz uzoq, rizqlaringiz ulug' qilsin. Islombek de ham, Ranoxon de ham, Ilhomjon de ham umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin. Tanjoni sog' bo'lsin. Ömrüye, rızkıya, bereke versin, yiğit kurum, kullar, doğup kurum, medet görür, kayadılsa on martını versin. İşlerini ili yarı kısın, yüzünü hamişe yorup. Sabrınge ona, sınavlar saçımning, talasiden köp, bazen lal kalemen. Sabrınge ona, berge cümkünü. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. Barga jim ko'nib, deya astag'fir. Qadrimga yig'ladim, qadrimga ona. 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 Bazen yig'lagim, oqlarim biladi, Alloh yagona. Kulgim kelar bazen, bazen yig'lagim, oqlarim biladi, Alloh yagona.